Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. Guliston mosh mazara keldik 20-aprel. Obuna bo'lmaganlar bilan bosib, podkastga layklarni podkastga qo'shsalaring. Doxirasi yangi narxlarni bugun tanishtiramiz. Narxlar tushgan bo'lishi kerak. Gazin bosamiz deganlar. Sherzod Abzorga obuna bo'lishni unutmanglar. Ko'ramiz, rostga ketdik. Hurmatli obunachilar, Guliston mashin bozoridan davom etyapmiz. Choco Sweet Spark avtomashinamiz 2020-yil. Probega qancha edi, 40 ming dedingizmi? 40 ming yurgan. Xo'p. Mashinamiz benzin. 1.25 katta motor bu, ha? ABS-larimiz bor. Aka kraskasini top qo'ydi deb turdi. Endi iloji boricha tez-tez olishga harakat qilamiz sizlarni vaqtlaringizni olmasdan. Bu yerda Cheriz Bank degan joyiga nimalarni chiqarib qo'yibdi akalar, grafiklarni. Salon taxlangan bo'lmay mana ko'rishlaring mumkin. Rullar almashgan. Kraskasi haqiqatan toza ekan. Ustida ustalaring bilan hurmatli obunachilar ko'rib olasizlar. Mashinamiz Guliston shahar, asl ko'chamiz shunaqa deydi aka. Xo'p, narxini qancha qilib beryapti? 6800 dollar bo'lsa, aloqaga chiqib, eng arzon narxlari deb 2020 ni realni, lekin bu narxlar o'rtoqlar. Endi telefon qilib o'zlaringiz so'rab ko'rasizlar. Xo'p, darshi ketamiz. Mana bu nima edi? Nexia 3imiz 2020-yil bu ham. Buni probega qancha edi, og'a? 13 ming yurgan. Bitta mana bu joyida aka kraskasi bor deb turibman shu joyida. Mana salonlarni ko'rishlaring mumkin. 13 ming probek. O'zi yangiligi ham shunday bilinib turibdi, do'stlar. Hali gaz o'rnatilmagan mashinamizga. Akalarning nomerlarini aytib o'tamiz. Zapaskalari bor. Endi Toshkent nomer bo'lgan bilan akalar shahardan olgan mashina. Xo'p, telefon nomerimiz 99521 4040 ga aloqa chiqasizlar. Nexia 3imizda 9700 qilib beramiz deb turibdi. Telefon nomeri ikkalovga ham ishlaveradi mana. Bunda ham bor 99521 4040 qalqasha Spark Nexia 3. Dalshi ketamiz jigarlar. Navbatdagi o'rtoqlar qora Gentra'miz legenda 2021 ga 22. Xo'p, kraskasi? Kraska mana shu bitta krilovni eshigi mana shu joyda kichkina. Bittasi bor, aytildi, mana shu lakmus shiklining pigment kraskasi bor. Shuna balonlarda harakat yo'q. 113 ming yurgan gazi bor, tonirovka ruxsati, mana o'tamiz. Ruxsatlari bilan deb turdi. Mana salonlarni ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar. Xo'sh. Ko'riklari ham bor mashinamizda. Qora Gentra olaman deganlar uchun hozir narxlarini ham aytib o'tamiz oxirida. Gazimiz bor. Mana. Buni necha pul qilib beramiz Gentra og'a? 12800. Bizlar nomini kelsalaring o'rtoqlar, yana 100 dollar aka skidka qilib beraman deyapti. Gap yo'q. Telefonlashasizlar, nomerimiz 90 1595 03. Mana shuni shunday yaqinlashtiraylik. Mana grafiklarni ham o'zlaringiz o'qib olasizlar. Bu Cheriz Bank degan joydan 14%lik dollar narxlarda. Yana bitta navbatdagisi Dartmon Blue ABS'lik 2023 probegi? Probegi 5000 km yurgan. 5000 gani yurgan. Radnoy diska balonlari bilan. Gaz o'rnatmadikmi? Yo'q. Hali gaz pas hech narsa o'rnatilmagan. Ko'vriklar evakuator, monitorlar qo'yilgan, podagrev avtomat. Narxlar realni tashayapti o'rtoqlar. Mashin olaman deganlar bemalol kelib, akalarga uchrashsalaring ham bo'laveradi. Xohlasalaring Dartmon, xohlasalaring qora, xohlasalaring oqi bor. Har xilidan bor. Dartmonni necha pul qilib beramiz, og'a? Dartmonni 13800 graf chiqazilgan. 13800. Boyagi olgan videosi 13200 naqd bo'lsa beraman. 13200 dollar o'rtoqlar, Gentra. Akalarga aloqasi ketib qolsin. Eng arzonidan ham arzon. Eng arzonidan ham arzon deyapti aka. 91lik 593, 93 96, 98 260, 20 11. Telefonlashib bo'lmasdi. Mana buni sotdik dedingizmi aka? 12200 dollarga 23 buni 8000. 8000 probek savdo bo'libdi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Mana realni sotilganlarni ko'rsatamiz o'rtoqlar. Eng arzon degan kanaldan ham akalar arzoni qilib beramiz deb turibdi. Hurmatli obunachilar, Nexia 3 2020-yil. Kraskasi qanday edi, og'a bu? 20 oxiri 20. Kraskasi toza. Kurgoy tonirovka. To'rtta yumshoq balon. Mejigar pult, gidroregistrator, kovrik. 5 pakalini gaz bilan. Buni oxiri. Agar bugunga bo'lsa 9.5 ming qilib beramiz. Tashdan bir.
500-600 dollar bu narsa tiqilgan. Gazini o'zi masalan 500 dollar bo'lsa ham 8,5 mingga to'g'ri keladi. Aha. Shundan nech pulga berib yuboraman deyapsiz sog'a shuni? 9,5 ming bo'lsa beramiz. 9,5 mingga bo'lsa Evokor ko'rishlari qo'yib qo'ydi aka. Baraka bo'ladi deb turibdi. Gazlari ham bor. Yangi gaz balon qo'yilgan. Xohlovchilar bratlarimdan gaplashib olasizlarda. Bonusiga chuqur qo'shib beramiz 100 dollarga. 100 dollarlik yana bonusiga chuqur deb turibdi aka. Tamam. Guliston shahar Asr ko'chamida qayerda? Asr ko'chasi. Asr ko'chada. Qaysi bir og'a? Ha, mana bu yerda yana bitta Nexia 3imiz bor ekan. Yili 2019 130 ming euro. 4-inch pagalni gazlar bilan. 2019 brizi 30 ming euro. 30 ming yurgan, kraskasi toza. Kraska toza. Aha. Xo'p, yangi chuqur qo'yliklarni qo'shib beramiz. Bonusigami? Bonusiga 8800 narxi. Narxi 8800 dollar o'taqlar. 4-inchi pakalini gazlar. Gazlarimiz 4-inchi pakalini. Ha. Xo'p, Evo 7-di ko'riklari bilan ekan. I vida registratorlari ham bormi? Chuqur bonusga beramiz deyshyapti. Xohlovchilar telefonlashib kelaverasizlar. Og'a, oldingizmi mashin? Nech pul bo'ldi nima mashin? Damas. Damas. Cheriz bank olyapsizmi? Yaxshi. Boshiga qancha to'lov qilyapsiz? 30 million. Necha yillik kredit? 4 yil. 4 yillik kreditga olyapti. Bunga rasmni ko'rmang. 3 ham bo'laveradi. Mana akalar o'chita tutdi deydi. Mana bu yerda. Ha, uje baraka bo'ldimi bu? 8000 euro. Sparkni sotib turibdi-ku. Xo'p. Mana uni necha pul qilib beramiz dedik, og'a? 8800. 8800. Telefon nomeringiz? 99. 99-lik. 521-40-40-ga aloqachi ko'rasizlar. Hurmatli obunachilar, mana uje odamlar sotilib, sirasi mana kompyuterdan ro'yxatdan o'tkazib, akalarga qilib berishyapti. Sirasi bozorda o'zida. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana og'alarimga aloqa chiqasizlar, Guliston shahrida mana mashinalarni xohlagandan qilib berasizlar, to'g'rimi og'a? Ha, Malibu degan mashinalardan chiqib qolsa-chi, qilib beramizmi so'ragin? Ha, ofis oldiga borsa? Malibu, Captiva xohlagandan. Trekkerlar ham bormi? Hammasidan bor. Tamam. Biratlarga aloqa chiqasizlar, hurmatli obunachilar, gaplashib olasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi avtomashinamiz Gentra, mokri asfalt 2015-yil, probegi 200 ming yurdi. Xo'p, kraskasichi? Toza. Kraskasi toza deyapti akalar. Gazlarimiz 3-chi paketli gaz, metan. Adresimiz? Yangiyer shahar. Yangiyer shahar Sirdaryo viloyati. Ablisovkalarni, rishotkalarni deydimi, nima deydi shularni almashtirgan. Balonlaridan xarajati yo'q. Xo'p, mexanika korobka bu. Mana mexanika korobka. Chuqurlari bor. 7-di ko'riklari ham bor ekan. Mana gazlari ham bor. Xohlovchilar telefonlashasizlar, gaplashib o'ramiz. Nech pul deyapmiz narxini, boy bo'l? 9000 kelishtirib beramiz. 9000 dollardan yana o'tib berasiz. Variant degan joylari? Kelishamiz. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz? 3322. Ha, 33lik 322. 8167. 8167 ga aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Mashinamiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahardan. Kraskasi top toza deyapti aka. 200 ming yurganda 200 ming probeg, 2000 Nechi deyilir? 2015. 15-ci yil Gentra jigarlar. Hop, og'alarda jigarlar 2020-si ham bor. Buni kraskasi qanaqa? Bu ham top toza. Probegi? 198. 198 ming yurgan. Balonlari bunda ham zo'r holatda. Xo'sh. Motorlarni ko'ramiz. Ha, 4-inchi pakalini gazlari bor ekan mashinamizda. Ha, bular zavodskiy gaz balonlari bilan. Mana. Zo'r o'rnatgan lekin zavodskiy. Bu ham Yangiyer shahar. 20. Nechi pul qilib beryapmiz buni narxini? Buni beshta beramiz. 11300 so'rayapmiz. 11300 demang, 11000 toza deyaveraylik. Bo'ladimi, qoplaydimi? Undan kamigachi. O'ylab ko'ramizmi yo? Tushunarli. Telefon qilaversa, hozir nomerlarini ham aytib o'tamiz og'ani aka. Gaz balonimiz zavodskiy 100 talik gaz balon mana. Kraskasi toza dedik-a buni. Telefon nomerini aytib o'ting bitta. 33lik 322 8167 ga aloqa chiqasizlar. Hurmatli obunachilar. Gentra oqidan xolasalaring mokri asfalt telefonlashib kelaverasizlar akalarga. Hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Mokri asfalt Nexia 2 avtomashinamiz 2015-yil 305 ming yurgan 99lik 011-0092. Sons gibrid motor, konditsionerlarimiz bor, gidravlik rul. Yemaroylar ham butun turibdi. Mana sizni iltimos qilingizda kelsa, aytingiz o'zingiz. 3-chi pakalini gazlarimizdan.
2015 yil. Kraskasi qanaqa og'a buni? Qozoni yo bormi? Bitta pitni narikirlidi. Narikirlida pitnosi bor. Balonlardan xarajati yo'q, yangi balon taqilgan. Dalillarni rasmga olib o'tamiz. Oynalar tonirovkalari bilan krugovoy. Xo'p, salon. 7 da ko'rik, radnoy magnitofonlari. Saloni yaxshi, akkuratni turibdi. Xo'p, telefon nomerlari aytdik, narxlarini hozir aytib o'tamiz. Zapaska bor. Orqalari ham butun udar yemagan gazimiz menimcha 90 litrli bo'lishi kerak. Qiziqqanlar bemalol telefonlashib, gaplashib olaverasizlar. Boy bo'l, bu nech pul qilib beryapsiz? 6.5 ni o'tib beramiz aka. 6.5 mingdan kelishamiz. Variant admin? Admin bo'lishi mumkin, variant yo'q. Variantga yo'q. Adminga kelish, sizga telefonlashib, gaplashib olaverasizlar. Adresimiz qayerdan bo'lyapti boy? Begovat. Begovatdan akan akamiz. Shirin nachalnik ayniki. Shirin nachalnik gay. Obulgaydan Qobulgay dedingmi? Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Delfin rang Nexia 1 nechinchi yil og'a bu? 2007. Balonlari yangi qo'yilgan ekan. Xo'p, motorimiz Sons Dons nima bu? Sons gibrid motor, 5 konser chiqqan, gidravlik rul. Nima rulni ko'rishlaringiz mumkin? Ye. Xo'sh. Gazimiz 3-chi pakalini gaz. 2007-chi yil. Kraskasi? Gullagan joylarga ketdi. Ha, anaqa burchakchalar. Gullagan joyida bor. Gaz balonimiz nechtalik? 100 litr gaz balon. Mikrofonlari bor. Mana orqa holatlarni ko'rishlar mumkin. Endi ochib yurmaymiz. Agar shuni ham esan tashlab kelyapti. Nech pul so'rayapsiz? 5000 kam bor. 5000 kam. Yilining nechidadi keladi? Yilining nechidadi? 2007. 2007 5000 kam bor. Variantga qanaqa bo'lyapti? 1.5 ming kelaversin. Butun O'zbekiston. O'zbekiston. O'zbekiston bo'yicha 1.5 ming dollarga aka variantga chiqarib berdi. Nuldan qilaman. Ishi yo'q. Ishi yo'q. Telefoningiz? 99lik 479 1882 1882 ga aloqa chiqamiz. Xo'p, keyingisi 18 Lasetti 2011 yil. Motorlari ochildimi og'a? Yo'q, yo'q. Hali ochilmagan. Necha ming yurdik? 488. 488 ming balonlarni paket almashtiraveramiz 1-2 oylarda. Narxi? 7200. Vikti ham bor. 99lik 479 1882 97 247 27 93 2011 18. Qarshida bir qarshi kraskasi qolgan joyi topildi. Petnos bu. O'na joyda? Qolgan joyi topildi. Tamam. Balonni 1-2 oylarda almashtirib yuborasizlar. Qolgan joyini aka toza deyapti. Ikkinchi pozitsiyasi mana. Gaz balon bor. Bor, bor, ikkita. 7 da ko'riklari bilan ekan mashinamiz. Xo'p. Mana 100 talik gaz balon. Xo'p, adresimiz qayerdan og'a? Guliston tumani. Guliston tumani Komsomol degan joydan ekan akalar. Telefon nomerlari o'sha bog'lanasizlarda telefonlashib. Buni variant qanaqa bo'lyapti? Bu 2000 yo'lga chiqadi. 2000 dollar butun O'zbekistonga beraveramiz. Qolganini sizga kelishib olamizda. Tamam. Tamam og'a, tushunarli. Hurmatli obunachilar, mashin bozori ichi to'lib ketganligidan tashqariga ham olyapmiz. Spark Delfin rang yili necha og'a? 2010. Necha ming yurdik? Probeg. 3 ko'rik. Ya'ni 300 mingdan o'tdi. Xo'p, kraskasi qanaqa holatda? Qaysi taraf? O'ng, chap tomonda. Mana shu kirlosda aka kraskasi bor deb turibdi. Qolgan joyiga javob desak uyalib qolmaymizmi? O'rtoqlar, bitta kirloda qolgan joyiga javob beramiz. Balonlaridan xarajat qilmaysizlar. Bu qanaqa motorligi? Kattami, kichkinami? Kichkina motor, ha? Gazlari ham bor ekan. Salon. Xo'p, hurmatli obunachilar, salonni ko'rishlaring mumkin. Vida registratorlar bor. Chiqollari ham bor ekan. I ko'riklari ham bor. Mana daraxt tagini olishsan qiyin bo'lyapti. Nech pul so'rayapsiz og'a buni? 4800. Biz sipohlarim arzon bo'lib qopti o'tog'lar. Matizni puli Toshkentda 4800 ga Matiz deyapti. Yana aka kami bor deyapsizmi? Qancha 4.5 ga bitami? Yuradi beramiz. Mana. Nomer telefon? 99lik 470 60 00 ga aloqa chiqamiz. Adresimiz? Guliston tumani. Bu ham Guliston tumani, ana Komsomol tarafi. Biratlarga aloqa chiqasizlar, o'rtoqlar, mana Sparkimiz. Xo'p, keyingisi kimda mana ko'p. Bu nechinchi yil? 2016 yil, hurmatli obunachilar, Sons gibrid motor, 5 konsener chiqqanidan, gidravlik rul. Yemiroylari zavod turibdi, hech qanaqangi svarka tetmagan joyidan mana. Kraska holatimiz qanaqa bunda? Toza.
Probegi? 280 ming yurgan. Motor ochildimi yo'qmi og'a? Egasi biladi. 280 ming yurgan. Xo'p, balonlardan paka xarajat qilmaysizlar. Salonni ham ko'rsatib o'tamiz. Shixollar taqilgan mashinamizga. Radnoy magnitofonlari bilan. I faqat eshik oynalarimiz ruchkay ochiladigan degan joyidan do'stlar. Orqasinda ko'rsatib qolamiz chunki mana bu yerda laptopga yaqin bo'lib qoldi. Buni qancha qilib beryapsiz? 5300 dollar 2016. Eng arzoni degan kanal sindirmoqchimisiz deymanda. Ana o'rtoqlar Gulistondan 5600 deyapti ekan, yana kelishib beradi 2016 kraskasi top toza. Ha, 5300 dedingiz a? Mana. Bu telefon nomeri boyagi Sparkdagi. Bitta qaytarib olinganda 90 9lik 470 60 00 yoqqa chiqasizlar. Gulistonda ham anaqa arzon mashinalar bor do'stlar. Bunisichi. Xo'p, nechinchi yil oq? 2015. So'ng bu ham gibrid motor ekan, 5 kondisioner chiqqan, gidravlik rul, langeron dislarmi, gemoroylari ham butun turibdi paka. Bu tarafini sal anaqa germetga surtibmiz. Xo'sh, balonlari paka yaxshi, xarajat qilmaymiz. Necha ming yurdi aka bu? 266 ming yurgan. Balonlaridan xarajat yo'q. Salonni ichini ko'rishlaringiz mumkin, chiqollar taqilgan. Eng arzonidan ham arzoni degan kanal ochamiz u endi. Xo'p, necha pul buning oqi? 4,5 ming 2015. Yana kelishamizmi? 4,5 ming dollardan o'rtoqlar, yana kelishadigan joyi bor. Telefon nomer boya ko'kka aytganimiz, ana Spark aytgan nomerga aloqa chiqamiz. Bu ham sizlardanmi? Bunisi necha pul? Nechinchi yil? 15. Bu ham 15. Narxi? 5200. 5200 kelishamiz. Bu mashinalaringiz variantga chiqadimi yo'qmi og'a? Chiqadi hamma. Hammasi variantga. Xo'p, kraskasi? Krilo kapot. Kapot krilo'da bor. Ichiga o'tmagan. Balonlarimiz sakadiskalar o'rnatilgan. Mana Captiva, Malibu stilidami bu? Captiva stilida. Balonlari paka yaxshi. Xo'p, langeronlari, dislarmi, gemoroy dislarmi butun 1.6 doz 5 kondisioner chiqqanidan. Ye gidravlik rul. Gazimiz 3-chi pakalini gaz. Buni probegi qancha bo'ldi? 5 kurikka bormi? Ha, sal yurgani ko'proq ekan lekin. Vitraviklar bor. Elektron oyna ko'tariladi mashinamizda. Magnitofonlar. Tank degan magnitofonlar bo'lardi. Ich qo'llari tozasidan qo'ygan. Gazimiz nechtalik, boy bo'l. 100 litrli gaz balonlari bilan. Xo'p, kapotini ham bitta ko'rsataylik. Kapotlari ham yaxshi turibdi do'stlar. Mana oqtikini ham ko'rsatishingiz mumkin. Mashinalarimiz o'rtoqlar Sirdaryo viloyati Guliston tumanidan bratlarga aloqa chiqasizlar. Eng arzonidan ham arzon qilib beryapmiz deyapti. Bu ham sizdanmi, gentlemen? Boshqa bu. Xullas, u qo'shni tarafga o'tmaymiz. Telefon nomer yana bitta ayting ekan shu nomerlarga. Mashinalarga 99lik 470 60 00 chiqasizlar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta mashina, ha? Telefonlashasizlarda buni variantga eng arzoni qanchaga chiqarasiz? 1.5 ming dollar. Bo'lsa, butun O'zbekistonmi? Bütün O'zbekistondan olib ketaverasizlar, faqat 1.5 ming bosh to'lovi kelishib olasizlar ustida. Tamam, bratlarga aloqa chiqib, o'rtoqlar. Gaplashib olaverasizlar, jigarlar. Qimmatli obunachilar, mana ko'chada ham mashinalar ko'p. 2020 yil Cobalt-da akamiz, nech pul deyapsiz? 12400 so'rayapsiz. 2020. 12400 dollar. Kraskalari? Kraskasi toza. O'rtasida vakuumda chiqarilgan joyi bor. Ha, endi u kraska tegmaydi, uni shart emas. Xo'p, 4-chi pakalini gaz. Probegi qancha bo'ldi? Probegi 228 ming. Adresimiz qayerdan? Adres Bayot tumani. Sirdaryo viloyati Bayot tumanidan. Avtomatmi bu? Avtomat. Archa balon, sakadiska. Mashinamiz qo'lni shunki 228 ming yurgan. Avtomat korobka, pioner magnitofon, videoregistrator, chixol, pixol, gaz balon bor. Gaz balon 90 litrli. Kraskasini aka top toza deb turibdi. Variantga chiqarasizmi aka yo'qmi? Variantga faqat naqdga. Faqat naqdga. Telefoningiz? 95'li? 3.0 25.67 aloqa chiqib üstünde gaplashib olasizlar hurmatli obunachilar. Narxlar tashayapti degan joyida mana orqasini ham bitta ko'rsatib o'taylik. Ha, 222 Mercedes stoplik. Qayeri chiqqan dedingiz vakuumda? Mana bu, yig'ig'imi? Ha, buncha bilimli. Mana pollari shunkada zapaska bor. I gaz balonimiz 90 talik. Telefon nomerlari o'sha, telefonlashib, bratdan gaplashib olasizlar. Hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Jetra oq rang. Yili nechchi buni, boy bo'l? 22. 2022. Probegi?
45 mingga yurgan 3 pakalini gazda mexanika korobka ekan mashinamiz. Nomeriga e'tibor bermaysizlar. 75 lekin generalnidami bu? Tamam. Kraskasi toza, ha? Ya bormi? O'ng oldi kirdi. Qolgan joyi javobmi? Salon, afishkalarni taxlagan akalar i chixol. Terlatmaydigan chixollardan taqib qo'yibmiz. Pioneer magnetofon, podagrip sidina, mexanika korobka 7 da kovrik. Gaz balonlari 100 talik. Nech pul so'rayapsiz buni? 11800 dollar. Kelishadimi yana? 11800 dollardan yana o'tib beramiz. Telefoningiz 95lik 017 617 63 63 aloqa chiqasizlar.